Mana Facebook'ta bugün sud oldida olingan suratlar e'lon qilindi. Ko'pchilik Andreyni siz bilan boshqa hammaslak insonlar bilan birga ko'rib xursand bo'lishdi. O'zi hozir Andreyning sog'lig'i qanday? Ну, yaxshi desak bo'ladi, но uniki gipertoniya bo'lib qoldi. Давлениелар bir-bir ko'tarib turadi. Hozir jazo muddatini qayerda o'tayapti Andrey? Piskentda, Tash oblast, Piskentda o'tayapti. Demak, bugun sudga Andrey Toshkent viloyatidagi manzil koloniyadan keldi, shundaymi? Da, koloniyadan kelgan. Soat 11 da sud bo'ladi deyishgan bizaga. Biz 11 ga yetib keldik. Advokat keldi. Tol Boboyev, Xurshid aka. Keyin sudga kirib 10 minut oznakomleniye dela bilan bo'lgan i sud juma kun soat 4 ga ko'chirildi. Bu обычный уголовный суд Таш области. Это областной суд ishladi. Demak, Toshkent viloyat sudida Andrey Kubatinning ishi qayta ko'rib chiqilyapti, shundaymi? Qayta ko'rib chiqilyapti. Chunki 25-chi marta men generalniy prokuraturaga borganman i men priyomga kirganman 25-chi marta. Otabek Bahriddinovichga, Murodovga i u aytdi menga, men Andreyning ishini bilaman. Kubatin Andrey ishi 20-chi atdela mushtda bo'lgan. Uni delasida 157-chi modda yo'q degan i zadaniya bergan protest kirgizinglar dedi. Mana hozir protest kirgizildi. Endi o'sha xudo xolasa ijobiy hal bo'ladi, chunki men ukam hech qanaqa ayb qilmagan. Hech qanaqa jinoyatchi emas. O'shaning uchun yaxshi niyat qilib turibmiz endi. Mana shu ishni qayta ko'rib chiqish jarayonida nimalar nazarda tutilyapti? Nimalar ko'zda tutilyapti? Ну, bizaga hammasini aytmagan, но men bu boshida qaytadan ko'rishdi 20-chi yil. O'shanda biz men o'zi ariza bilan ham chiqdim, otkritiy obrashenie ham qildim. O'sha chunki bular Andrey bergan kitoblar oddiy kitob PDF kitoblari. Hech qanaqa sekretniy material yo'q ichida. Bu aniq gap chunki nimaga sudga uchoniylar ham kelgan, bu oddiy PDF kitoblarda ishgan. Но этот эксперт Сухроб Юсупов в заключении говорит, что бу материалы, данные книги могут представлять угрозу межнациональную деген. Ну вообще абсурд, конечно. И поэтому Андрей Гешу в Бразилии 7-й модда койлган. Ну хозер кайтадан көрүлөт экен. Экспертиза хам кайтадан болот. Менимче ошо судга яна ошо учёныйларны, историкларны, археологларны хамасын чакырса, ular ham o'zini xulosasini chiqarsa, bu haqiqatdan kitoblar, oddiy kitoblar, menimcha, xudo xolasa ukam oqlanishi kerak, menimcha. Endi shunaqa niyat qilyapmiz, ishonyapmiz davlatimizga.